Hamaga salom do'stlar, Slavlan Terabayt TV kanali va siz videoni boshlayman. Kelinglar, eng oxiridagi konkurs g'olibini aniqlash uchun video havolasini nusxalayman va hozir randomli saytda aniqlaymiz va o'sha obunachiga 100 rubl pul beramiz. Saytga kirganimizdan so'ng esa boyagi silkani qo'yib, zagruzit tugmasini bosadigan bo'lsak, bizda videomiz kelib chiqadi. Zagruzit danni qilamiz va bizda hozirgacha 262 ta kommentariy yozildi va bularning orasida hozir bir nafarini biz g'olib aniqlaymiz va unga 100 rubl pul beramiz. Vibratsiyachani kommentariy qilamiz va mana Sonic Public degan obunachimiz bizga davay deb yozishibdi. Tabriklayman, 100 rubl yutib oldingiz. Telegram orqali bizga aloqaga chiqing va pullaringizni olishingiz mumkin. Pul olish uchun esa shunchaki Payeer yoki kartaga ham o'tkazib beraveramiz. Asosiysi, kommentariyada qancha ko'p yutib olishni xohlasangiz, shuncha ko'p komment yozinglar hamda obuna like'ni ham unutmanglar. Biz esa bugungi videomizni boshladik. Bizni esa bugungi videomiz mana shu Ethereum coin endi qisqacha ETHX coin deb yozilib qo'yilgan. O'zi Ethereum degan mana shu. Mana shu saytda amalga oshiriladi. Birinchi navbatda bunda registratsiya tugmasini bir marta bosib, so'ngra bu joyda birinchisiga login, ya'ni xohlagan narsalarni yozib qo'yasizlar, ikkinchisiga email pochtalarini yozasizlar hamda 2 dona bir xil parolni yozib, so'ngra za registratsiya degan tugmani bir marta bosib ro'yxatga o'tishingiz mumkin. Men ro'yxatga o'tganman, shu sababli VHOT tugmasini bosib, bu joyda esa login, parol hamda kapchani terib, white yiqilib kirishi mumkin. Mana do'stlar, men o'zimda hisobimga kirib oldim. Kirganimizda bizda loginimiz va boshqa menyular chiqib turadi. Pastroqqa tushadigan bo'lsa, ko'rishingiz mumkin, bizni hisobimiz hozir 182 rublni tashkil etadi va bu pullarni video davomida yechib olishga ham harakat qilamiz. Hozirgacha esa bu sayt rostdan ham to'laydimi, to'lamaydimi shuni bilish uchun o'zi bu saytni kecha ko'rdim va buni bilish uchun men birinchi video chiqarishdan oldin 18 rubl yechib oldim, tushdi. So'ngra esa video qilishga harakat qilyapman. Kelinglar, birinchi navbatda qanday qilib qilishimiz. Buning uchun men bu joyda 3 nuqtani 3ta chiziqchani ustiga bir marta bosib, so'ngra bizga popalnitsiz degan tugma kerak bo'ladi. O'shani ustiga bir marta bosamiz va men bu joyda Viberity Plan, ikkinchisi Viberity System degan tugmalar bor. Birinchisini tanlaymiz, misol uchun bosamiz va bizda mana bunday tarzda 11 ta shkala, ya'ni 11 ta darajali bizga summalar yozilgan. Eng ozi birinchisi, ya'ni biz 100 rubl pul kiritamiz va bizni pulimiz 138% ga ko'payadi 60 soatda. Ya'ni 60 soatda 100 rublimiz 138 rublni tashkil etadi. Ikkinchisi esa 400 rubl depozit qilamiz va bu 60 soatda, ya'ni 2,5 kun atrofida 142% ga ko'payishi mumkin. Uchinchisi esa 150% ga, bu esa 1000 rubl kiritishimiz kerak degani. Kelinglar, hozir sizlar bilan xuddi mana shu 1000 rubllikni kiritib ko'ramiz. Misol uchun, bizning 1000 rublimiz 60 soatda 150% ga ko'payishi kerak hamda 10 minutda bizning 1000 rublimiz 417% ga, 0.417% ga foyda olib keladi. Mana shuni tanlaymiz, mana tanlandi. Endi esa ikkinchisi Liberty System deganini bir marta tanlab, qaysi kartadan yoki qaysi kripto kashaloydan pul kiritishni ko'rsatishimiz kerak. Bizga esa eng qulayi tavsiya beradiganim Payeer. Payeerni tanlaymiz va mana bu joyga summaga men bu necha foizlini tanlagan bo'lsanglar, ana shuni yozasizlar. Misol uchun, men hozir 1000 rublni tanladim va 1000 rubl kiritishim kerak. Kelinglar, bu joyga 1000 deb yozamiz. Mana 1000 rubl yozdik. Endi esa dalay tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bizda mana shunday menyu chiqadi. Bu joyda qo'lda bajariladi hammasi, bizga Payeer raqam beriladi qizilda. Mana shuni biz bosib turib nusxalab olamiz. Mana nusxa olindi hamda Payeer dasturiga kiramiz. Payeer dasturiga kirganimizdan so'ng esa hozir bizda 300 dollar pul bor va rublda ham bor. Pul o'tkazishimiz uchun bizga transfer tugmasi kerak bo'ladi. Transferni bosamiz va bizga Payeer, ya'ni saytda Payeer orqali kiritishni tanladik. Payeerni tanlaymiz va mana bu joyga birinchi qatorga yozamiz. Saytda qancha belgilagan bo'lsak, ana shuni yozamiz. Men 1000 rubl yozdim, 1000 rubl yozdik bu joyga ham. So'ngra mana bu account number degan tugmaga bosamiz va boya saytdan nusxalab olganimizni bu joyga kiritamiz. So'ngra esa pastda mana bu joyda hozir USDT deb turibdi, ya'ni dollarda turibdi. Mana shuni biz tepasini bir marta bosib, rublga aylantiramiz. Mana endi bizning pullarimiz hammasi rublda ketadi. Mana bu joyda transfer tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak hamda confirm qiladigan bo'lsak, saytga pul ketadi. Shu bilan tugab qolmaydi. Mana bu joyda istoriya tugmasini ustiga bir marta bosib, so'ngra mana bu ketgan summani ustiga tegamiz va mana buniga yaxshilab e'tibor berib turinglar. Operatsion na degan identifikator beriladi. Mana shuni biz copy qilib olamiz va so'ngra saytga qaytamiz.
qaytganimizdan so'ng esa ID Plateja degan tugmaga boyagi nusxalab olganimizni kiritamiz. So'ngra Papalnitsa tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bizning pullarimiz mana transaksiya, ya'ni hammasi bajarildi deb yozib turibdi. Men Rustomni zo'r bilmayman, shu sababli qaytadan xato gapirgan bo'lsam, xafa bo'lmaysiz, sizlar noto'g'ri tushunmaysizlar. Endi esa biz mana bu joyda Papalnitsa tugmasini yana bir marta bosib, so'ngra ko'rishimiz mumkin. Pastroqqa tushadigan bo'lsak, biz kiritgan pul mana 1000 rubl emas, bu yoqqa suramiz va status ajdayt, ya'ni biz pul kiritganmiz va bu pullar endi har 10 daqiqada mana каждый 10 минут va вы будете получать, ya'ni bizda har 10 daqiqada pullarimiz kelib tushadi va 24 60 soatda keladigan summalar bu joyda ko'rsatib boriladi. Ko'rdinglar, juda ham oson, unaqa qiyin emas. 3 nuqtani ustiga bir marta bosib, so'ngra boshqa menyularni ham ko'rishingiz mumkin. Lekin eng asosiylarini ko'rsataman. Mana bu joyda nastroyka degan tugma turadi. Ana shuni ustiga bir marta bosib, so'ngra yechib oladigan kriptokashlaringizni kiritib qo'yishingiz kerak. Misol uchun men Payr'ni o'zini kiritib qo'yganman. Men faqat Payr'ga yechib olaman. Xohlasanglar Kiwi, xohlasanglar Bitcoin, Tron orqali ham yechib olishingiz mumkin. Yana bir narsani eslatib o'taman. Kimda Payr hisobida pul yo'q bo'lsa, mana Payr hisobimda pul bor. Kimda Payrda rubl yo'q bo'lsa, Telegram orqali menga aloqaga chiqsanglar, sizlarga pullarni o'tkazib beraman. Sizlar esa meni kartamga, men sizlarni Payr hisobingizga pulni o'tkazib berishim mumkin. Admin tarzida. Ishonchli hamda tezkor bajariladi. Bemalol yozishingiz mumkin. Endi esa ko'rish, hozir men isbot bilan video qilmoqchiman va men bu Papalnitsa tugmasini bosib, 10 daqiqadan so'ng biz pulimizni ko'rib boramiz. Ya'ni qancha bizda pul keldi. Hozirda bizning hisobimizda 182 rubl bor va summa depozit, ya'ni biz depozit qilganimiz 1000 rubl va biroz kutsak bizdan pullar qo'shiladi. Biroz kutamiz. Mana do'stlar, oradan 10 daqiqa o'tdi va hisobimizni ko'rishingiz mumkin, 186 rublga oshdi, ya'ni pullarimiz kelib tushdi. 4 rubldan oshiqroq pul. Buni yana bir isbot bor. 3 nuqtani ustiga bir marta bosib, Papalnitsa tugmasini bosamiz. So'ngra planlarni tanlaymiz. Misol uchun men hozir tanlagan 1000 rubl va Payr'ni tanlab, mana bu joyga yozamiz. 1000 rubl. Va pastga tushadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin. Biz 1000 rubl kiritsak, bizning pulimiz 60 soatda 1500 rublga oshadi. 1000 rublimiz hamda har 10 daqiqada 4 rubl 17 kopeyka bizga kelib turadi. Bu pullarni biz 10 rublga yetganda, adashmasam 10 rubl edi, 10 rublga yetganda yechib olishimiz ham mumkin. Kelinglar, endi asosiy joyda pullarni yechib olishga keladigan bo'lsak, buning uchun bizga Vivot degan tugma kerak bo'ladi. Bu joyga bosib, so'ngra bu joyda ham eslatyapti, nastroykada o'zingiz yechib olmoqchi bo'lgan kashlog raqamini kiriting deb. Birinchisiga Viberity kashlogga kiramiz va Payr men kiritib qo'yganman, ana shuni tanlaymiz. So'ngra summa degan joyga qancha yechib olmoqchi bo'lsak, ana shuni yozamiz. Bundan tashqari esa men avval ham yechib olganman, mana 18 rubl va bu joyda uspeshna degan yozuv turibdi. Bizning pulimiz hozir 186 rubl bor va mana bu joyda endi kelinglar Vivot qilamiz va Payrni tanlaymiz, 186 qilib yozamiz hamda dali tugmasini bosadigan bo'lsak, bizning pullarimiz yechib olinadi. Va mana pullar, mana 1 soniya ham bo'lgani yo'q, rostdan ham shunaqa, mana 184 rubl, ozgina komissiyasi ham bor. 184 rubl pul kelib tushdi. Ustiga bir marta bosib, rostdan ham tushganini tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, 184 rubl pul kelib tushgan. Hozir mana 12:10, 1 daqiqa avval. 100% to'lovda, lekin bu hype proyekt uzoq vaqt ishlamaydi. Avvalgilari lekin 20 kun atrofida ishlagan, lekin siz bunga pul kiritsangiz, atiga 2-3 kunda pullaringizni yechib, foydasi bilan yechib olasiz. Shu sababli hozirroq pul kiritib ishlashingiz mumkin. 10 ming, 15 ming, 25 ming, unaqa rubl emas. 1000 rubl, 2000 rubl atrofida kiritib pul ishlashingiz mumkin. Lekin pul o'zingizlarga, xohlasanglar ishlanglar, xohlamasanglar yo'q. Keyingi menyular esa partnerski menyu. Bu joyda biz mana bu selkani do'stlarimizga tarqatib, ular bizni selka orqali kirishsa ham qanchadir miqdorda foizlar olishimiz mumkin, komissiya. Xuddi shu tarzda ishlab borasizlar. Hozirda 100% to'lovda, o'zingizlar ham ko'rdinglar, hech qanday nima yo'q. Hype proyekt to'laydi 100%, lekin ko'p ishlamaydi. Shunga ham e'tibor beringlar. Hozirda to'lovda, shu sababli bemalol ishlab qolishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Albatta, bunda yana pul yechib olganlarimizni Telegram orqali ma'lumot berib boramiz. Shu sababli Telegram kanaliga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.